tezkor xabar. Isiriq Belarusiyada giyohvand moddalar sifatida tan olindi. Bu o'simlik Belarus Respublikasi hududiga olib kirgan uchun 12 yilgacha qamoq jazosi belgilanishi mumkin. Belarusning O'zbekistondagi elchixonasi matbuot xizmatining mamlakat bojxona organlari ma'lumotlariga asoslanib xabar berishicha, xamelin va garmin ayniqsa xavfli psixotrop moddalardir. Ular Belarusiyada davlat nazoratiga olingan giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalar va prekursorlarning respublika ro'yxatiga kiritilgan va tibbiy maqsadlarda ishlatilmaydi. Shu munosabat bilan elchixonada qayd etilganidek, ushbu moddalar va ularni o'z ichiga olgan o'simliklarni Belarus hududiga olib kirish Belarus Respublikasi Jinoyat kodeksining 328-moddasiga muvofiq jinoyat javobgarlikka olib kelishi mumkin. Belarusiya qonunchiligi buzilmasligi uchun respublika bojxona organlari mamlakatga kirayotgan fuqarolardan o'zlari bilan o'ta xavfli psixotrop moddalar bo'lgan o'simliklarni olib kelmaslikni so'ramoqda, deyiladi xabarda. Bizdan uzoqlashmang. Barcha tezkor yangiliklarni bizning kanalda birinchilardan bo'lib tomosha qiling. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Xayr, sog' omon bo'ling.